Mana bu dachani qarang. Shunaqa ham chiroyli dacha bo'ladimi? Yoz oyida kamida 200 dollardan qo'yilgan dachalarni sizlar uchun chorvoqli bola chiroyli narxlarga gaplashib qo'ydim. Jiyanim, nechi pul qilib berasan avgust oxirigacha? Avgust oxirigacha 1 milliondan qilib beraman, aka. Siz kanalingizdan kelasiz, kelishtirib chiroyli Kelishtirib, narx qilib chiroyli beraman. narxli qilib berasan, xudo xohlasa. Jumadan yakshanba kunlariga договорный, to'g'rimi? Договорный, aka. Faqat oila qabul qilinadi, Faqat ichkiliksiz. Ichkilik. Bo'ldi, ukam, bitta o'zim tushuntirman. Qaranglar, do'stlar, haqiqatdan dacha yaxshi. O'tirish uchun tapcha, stol, stolni tennis, kolonka bor. Bu tomonda qozon o'choqli bor. Dachamiz faizli, kelib mazza qilib dam olsanglar bo'ladi. Bu tomonda санузел larimiz bor. Mana qozon o'choq, hamma narsasi yaxshi, абсолютно ishlab turibdi dachamizni. Mazza qilib kelib. PlayStation ham bormi? PlayStationlar bor mana, спальный lari. Xo'p. Dacha yaxshi, remontlari ham yaxshi. Xudo xohlasa uyaltirmaydi. Главный si sarson bo'lmaysiz. Shundoq yo'l yuzida joylashgan joyimizni mazza qilib kelib dam olsanglar bo'ladi mana. Спальный, konditsionerlar bor. Mazza qilib kelib dam olinglar, tavsiya qilaman. Спальный larni ko'rishingiz mumkin. Boya aytganimdek, chorvoqli boladan oldim deb nomeri telefon qiling, zo'r narxlar qilib beradi, xudo xohlasa.